Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab bilimlar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning tibbi nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda ko'z tegish borasida so'z yuritib boshladik. Mavzu biroz kattaroq edi. Shu mavzuni davom ettiramiz inshaalloh. O'tgan darsimizda ko'z tegmaslik uchun mashaalloh deyish, La quvvata illa billah deyish, zikr qilish, ko'z tegishini oldini olishga qaratilganligini aytib o'tgan edik. Abu Sa'addan kelgan so'zda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jin va ko'z tegishdan Allohdan panoh so'raganliklari kelgan edi. Mana shu joydan davom ettiramiz. O'rtada biroz uzilish bo'ldi darsimizda. Inshaalloh mana ushbu darslarni yana davom ettiramiz. Allah kamdar bo'lsin. Bugun Cuma 2021-yilning 26-mart kuni. E'tibor qaratamizki deydi As-Safah so'ziga ushbu yuqorida oldingi, demak, hadisda aytilgan joriya haqida. O'sha joriyada, demak, qora bir yuzida dog' bor edi. Rasululloh alayhis solom eslarizda bo'lsa, uni ko'rib, bunga ko'z tekkan, suq tekkan deb aytgandilar. Mana shu borada kelmoqda Asma aytadilarki, bu qizg'ish tusdagi qora bir belgi edi dedilar. Ibn Halaviy aytadilarki, As-Safah bu shunday holatga aytiladiki, qachonki unda inson aqldan ozgan bo'lsa dedi. Ya'ni biroz jinni kishilarga nisbatan aytiladi demoqdalar. O'zlarining kitobida ko'z tegish borasida buni bir shunday kasallikki, unda to'qroq rangdagi bir dog' paydo bo'ladi yuzida va yuzi biroz oqish bo'ladi dedi. Oq yuz deganda inson qo'rqganda yuzi oqaradi. Mana shu holatdagi yuzning bir rangsiz holatga kelishi nazarda tutilgan. Oyisha radhiyallohu anha aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamlarga Qur'on oyatlarini o'qishga aynan ko'z tegishiga qarshi ruxsat berganlar o'qishni dedilar. Bu Imom Buxoriy va Muslim hadislarida kelgan. Ushbu hadisni ular rivoyat qilishgan. Amran ibn Hasbayniddan keladiki, boshqa bir hadisda u zot sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Qur'on oyatlarini o'qish ko'z tegish va zaharga qarshi vosita, ta'sir qiluvchi vositadir dedilar. Ushbu hadis Imom Buxoriy va Ibn Majjadlardan kelgan. E'tibor beringki, bu yerdagi so'z aynan zaharni anglatuvchi so'z hami, al-hami mana shu matnda aynan har qanday jonivorning zahriga nisbatan qo'llaniladi. Chayonning zahri bo'lsin yoki bir zambur, arilarning zahri bo'lsin, barchasiga hami degan so'z qo'llaniladi dedilar. Yana bir ishonchli hadis bor, unga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kishiga og'riqdan azor chekayotgan bir kishiga bir necha so'zlarni o'qidilar dedi. Endi bu ushbu hadisda aytilmagan nimani o'qiganliklari, lekin umuman bir necha so'zlarni o'qishlik insonga ta'sir qilishligi bor ekanligini ko'rsatilmoqda. Qaysi so'zlarni desak, albatta aytamizki, izoh sifatida aytamizki, Allohning kalomi bu yerda eng avlo bo'lgan, afzal bo'lgan so'z bo'ladi. Anasdan xabar beriladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'z tegishiga, zaharga va yemirib boruvchi yaraga, demak, nisbatan o'shalarga qarshi oyatlarni o'qishga ruxsat berdilar deydilar. Ushbu hadis Abu Dovudda kelgan. Mana shu yerda qo'llanilgan yemirib boruvchi yara, mana shu yerda an-namlah, namlah deb kelgan so'z odatda peshonadan chiqadigan bir yaraga aytilar ekan.
Demek peşonada çıkaydıgan yaraga şu söz kullanılgan. Şimdi hazırda mana bilamiz bazı izoh uchun aytish kerak, ko'z yara deyishadi. U o'ziga xos joyda chiqsa, ko'pincha ko'z tegish yoki bir turli xil sehr bilan bog'liq va boshqa bir noodatiy holatlar ham bo'ladi. Qachonki zamonaviy tibbiyot ham chora tadbirlarni qo'llashi bilan foyda bermaganda, Qur'on oyatlarini o'qishlik unga foyda beradi. Davomida ba'zi tabiblar noto'g'ri talqin qilishadiki, har kimda ko'z tegsa, o'sha insonning nazari zaharli bir quvvatga ega bo'lib, u ikkinchi kishining nazariga to'g'ri kelib qoladi va shu bilan zarar yetkazadi deyishadi. Demak İmam Suyuti bu gapni tabiblar noto'g'ri talqin qilishadi demoqdilar. Ya'ni ko'z ko'zga tushganda bir nazar orqali kuchli quvvat bo'lgan demak zaharli bir energiya nazari tushadi dedilar dedi. Aytishlaricha aytishadiki ba'zi ilonlarning nazari insonga tushganda inson o'ladi dedi. Yani bir de o'sha ilonning nazari ham shunga o'xshash deyilmoqda. Biz bilamizki mana kobralarda sharh uchun aytish kerakki, izoh uchun shunday bir qaraganda insonning ruhiyatiga, uning ongiga ta'sir qilib, karax holatga keltiradi va inson harakatsiz holatga keladi. Kuchli qo'rquvdir, balki bu o'sha ilonlarning o'zining o'ljasini mana shunday karax holatga keltirib, ularga hujum qila olishi uchun. Bu ham bir Alloh tomonidan berilgan bir xususiyat. Demek qaysi bir darajada bunu hayvonot dunyosi bilan bog'laganda umumiy Alloh yaratgan qonuniyatlar orqali insonda ham shunga o'xshash narsa bo'lishi mumkin deyilmoqda. Shariatga ko'ra har kimda suh bo'lsa, u g'usl qilish kerak kimga ko'zi tekkan bo'lsa. O'sha kishi uchun g'usl qilib berish kerak. İbn Shihabning hadisiga ko'ra İbn Sahla İbn Hunayfadan keladiki, qachonki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kishini ko'rdi va unga demak g'usl qilishga buyurdilar. Kimga ko'zi tekkan bo'lsa, o'sha kishiga demak g'usl qilishga buyurdilar deyilgan. Ushbu hadis İmam Malikdan kelgan Muatta kitobida kelgan ekan. Yani oldingi darsimizda ham aytgandik, kimning suhi bo'lsa, kimning kim bir kishiga ko'zi tekkan bo'lsa, o'sha inson g'usl qilib, ko'z tekkan insonga demak ustiga quyiladi. O'tgan safar aytgandik, shu boshidan, qo'l tirsaklari, beldan pastidan yuvilgan hamma narsasini olib, g'usl qiluvchini o'sha suvini olib keyin ko'z tekkan kishining ustidan quyiladi va o'sha idish teskari ag'darilib orqa tomonga qo'yib qo'yiladi deyilgan edi. Shunday qilib, shu narsani bilishimiz kerakki dedi muallif Imom Suyuti rahimahulloh. Qur'on oyatlarini o'qish va talisman, ya'ni tumor taqish bu Qur'on oyatlari bilan yozilgan tumor taqish darhaqiqat ta'sirlidir. Agar uni bemor lozim deb topsa va buni shifo vositasi sifatida qabul qilsa, ya'ni bemor uchun bu maqbul bo'lsa, uni dori vositasi sifatida qabul qilsa joiz ekanligi aytilmoqda. Qur'on oyatlari yozilgan tumor haqida gap ketyapti. Oyatlarni o'qish va tumorni taqish bu bir Allohning panohiga mana shunday bir dori vositasini qo'llash kabidir, shunday bir maqsadda demoqdalar. Man etilgan yoki karohiyati bo'lgan, qoralangan holat o'qish, ya'ni duo qiladigan bir holat shuki, qachonki u arab tilida bo'lmasa o'qiladigan narsa. Va uning ma'nosi noaniq bo'lsa. Biroq agar ma'nosi aniq bo'lsa, bu joiz bo'ladi deyilgan.
İmam Suyuti rahmetullah bir de bana şunu de tumarlarını ya ki zikirlerini zikirinde caizliği hakkında ihtilaf yok. Lakin tumar takışta hazırda hem ihtilaf var ulamalar ortasında. Bilgenimce aytaman ki bu tumarlarını aklı raso insan takışı caiz emas dedi. Misal için Umar radıyallahu anhu yaş ballarına ruhsat bergenlikleri onlar hali bilmezlik. Ama aklı caizde balagat yetken kişi bu ayetlerini özü okuy alırken onu uşa tumarga suyanıp kalmaslik için caiz emas dedi bazı ulamalar. Bu yerde ise ihtilaf şundaki ihtilaf yok buladı ki kaçan ki İmam Suyuti nazdida ve başka ulamalarga ham bu şu ayet etken narsamız ularının sözlerde ham bar ki bu yerde uşa okulaydıgan demek dua Arap tilida bolsa ve onun manası anık bolsa. Eğer manası anık bulmaydıgan sözler bolsa nacayiz boladı. Bana şu cay muhim cay iken şu narsani aytib qo'y o'tish kerak. Avf ibn Malik bir savolni so'radilar. Biz jahiliyat zamonida qo'llaganimiz kabimi dedilar. Unga javob berishdiki, "Ey Allohning rasuli, bunga nima deysiz?" deyshti. U zot sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Qani menga bir ikki so'zlarini o'qib bering-chi?" dedilar. Shunda u zot tingladılar onların okuşunu ve aittiler ki bu yaxşı sözler demek icabi tasir edilen sözler bunda bir joyini kesip alınmasa hüttü şimdi okulsa caiz dediler. Bu haber Müslim'den gelgen. Bunga eğer izah bir edigen bulsak demek Kur'an ve sünnette kimegen bir zikirler bulsa Resulullah Aleyhisselam cahiliyet zamanındaki aittilgen derselerden bazılarını tinglab durup bunda bir e'tiqodga zarari yo'q bo'lgan narsaligini bilib, demek bo'ladi deganlar. Hozirda ham bundan demek biz misol keltirishimiz mumkin. Hozirgi vaqtda ham kimdir arab tilini bilmasa va bir dardga shifo tarzida bir ijobiy shunga zikrlarni, duolarni o'qisa, o'zining tilida aniq bo'lgan so'zlar bo'lsa, misol uchun tarjimasi bo'lsin mashhur duolarning, buni ham joiz deyishimiz mumkin bo'lar. Vallohu alam. Muhimi insan ondan o'sha ijobiy bir shifo uchun umid ve Allah'tan yalvarış bo'lsa bo'ladi. Arab tilida Qur'on ve sünnette kelgan dualar bo'lsa undan da yaxshi. Hadisning başka lafziga ko'ra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ga bir kişini olib kelishdi. U kişi aytdi ki, "Ey Allohning rasuli, siz oyatlarni demek qayta-qayta aytishdan, zikr qilishdan qaytargan ekansiz, shu to'g'rimi?" dedilar. Bir kuni men chayon chaqishiga qarshi bir oyatni o'qib davolagan edim. Ya'ni o'sha davolanish uchun o'qir edim dedilar. Shunda Rasululloh javob berdilarki, sallallohu alayhi vasallam, "Kimki o'z birodariga demek yordam berish imkoniyati bo'lsa, shu narsani bajarsin. Ya'ni o'z birodariga qanday bo'lmasin bir yordami tegishini bilsa, shu narsani qilsin" dedilar. Ushbu hadis Imom Muslimda kelgan. Demek bu yerdan ham bir qoidani chiqarib olishimiz mumkin. Agar e'tiqodga bir zid narsa bo'lmasa, Qur'on va sunnatda biror bir man etilgan narsa bo'lmasa, unda bir karohiyatli narsa ko'rinmasa, qo'lidan kelgancha bir birodariga yordam bera olsa, demek bir oyatni o'qib bo'lsa da foydasi tegishini bilsa shu narsani qilsin dedilar. Bu yerda biz mana dam solish joiz ekanligini mana shundan chiqarib olishimiz ham mumkin. Bir oyatni o'qib turib insonlarni chayon chaqishda bo'lsin, boshqa holatda bo'lsin, foydasi tegishiga ko'zi yetsa inson shu narsani birodariga yordam berishi kerak ekan. Allohu alam. Shunday qilib dedi Imom Suyuti rahmatulloh. Bazı mana shu yerda sehr, magicheskiy chara deydi rus tilida, mana shu sehr jodular qilish man etilgandir. Qilish nojoizdir. Yoki shuni aytish mumkinki, bazı qaytariqlar absolyut bo'lmagan. Yoki oldin absolyut
qaytariq bo'lgan, ya'ni butunlay qaytariq bo'lgan narsa keyinchalik o'zgargan. Mana aytamiz, ba'zi narsalarga nasx bo'ldi, ba'zi hukm deymiz, yoki Rasululloh alayhis solomning oldingi hadis aytgan so'zlaridan keyin ma'lum bir muddatdan keyin Rasululloh alayhis solom boshqacha aytdilar deymiz. Mana oldingi mavzularda ham shu narsa kelgan edi. Bunda demak, ma'lum bir vaziyat taqozosidan bo'lsin, Allohning bir oyati tushgani bo'lsin, yo bo'lmasam Rasululloh alayhis solom vaqt o'tishi bilan insonlarning iymoni mustahkamligini ko'rib, keyinchalik oldingi so'zlarini qaytarib olgan bo'lishlari ham mumkin. Shunaqa holatlarni mana ko'rdik. Mana shunday holatlar ham bo'lishligi mumkinligini Imom Sitoh rahimahulloh aytib o'tyaptilar. Demak, vaziyatga qaraymiz. Mana hozirgi vaqtda aytdik, yana kelamiz bu mavzuga inshaalloh. Bu tumor mavzusida davom etamiz. Men Abu Abdullohdan so'zlarni qayta-qayta o'qib, chayondan himoya so'rash haqida so'ragan edim dedilar. U kishi bu narsani zarari bor demadilar. Bu so'zlar tushunarli, aniq bo'lsa, Qur'ondan olingan bo'lsa yaxshi dedilar. Buning zarari yo'q dedilar. Demak, boshqalar ham bunga iqror bo'lganligini ko'rsatilmoqda. Shifa'u bint Abdulloh aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mening jodirimga kirdilar va men bu paytda Hafsa bilan birga edim. U zot aytdilarki, sallallohu alayhi vasallam menga bunga, demak, lishay, ya'ni timratka degan bir virusli bir zamburug'li bir kasallikdan himoya uchun tumor qo'llashni o'rgatgan dedilar. Shunday qilib men unga yozishni o'rgatdim dedilar, demoqdilar. Shuningdek, shuni ta'kidlash kerakki, ushbu hadis bizga ayollarga yozishga ruxsat beradi dedi. Ayollarimiz shu yozuv-chizuvni yaxshi bilishlikka ruxsat beradi. O'rgangan bo'lish kerakligini ko'rsatadi. Ushbu hadis, quyidagi hadis, Oyisha radhiyallohu anha aytadilar. Ushbu hadisga ko'ra har kim biror bir yara va jarohatga shikoyat qilib kelganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'rsatkich barmoqlarini tuproqqa qo'yib, keyin ko'tarib aytardilarki, Allohning ismi bilan qachonki bizning yerimizning changi bizning so'lagimiz, bizlardan birimizning so'lagi bilan aralashsa, bizlarning dardlarimizga, demak, bizning yaratuvchimiz Allohning izni bilan shifo bo'ladi derdilar. Ushbu hadisga ko'ra barcha, demak, ma'qullaydi, ya'ni bu bilan to'g'ri deb biladi dedi Imom Sitoh. Ya'ni bu yerda mana shu hadis, demak, ko'pchilik to'g'ri deb biladi deganlari shu narsa borligini, ya'ni sahihga yaqin ekanligini bildirmoqda. Bizning yerimizning changi deyilganda shu narsa nazarda tutiladiki, yer tuproq sovuq va quruqdir mizoji va u, demak, mana shu namlikni o'ziga shimib oladi. Mana shu ta'siri bordir deydilar. Bu yerda uning mana shu hadisdagi kelgan narsaning tibbiy izohini bermoqdalar. Shunday qilib, demak, yaralar va jarohatlar o'zida ko'proq suyuqlikka, namlikka egadir. Bular a'zolarning to'g'ri ishlashiga yo'l qo'ymaydi. Demak, bitirishga yo'l qo'ymaydi. Mana buni biz qo'llaganimizda tuproqni, uning namligi ketib, bitishi tezroq bo'ladi dedi. Dar haqiqat buni biz ham tasdiqlaymiz. Shifokorlar sifatida yara nam bo'lgan yaralarni bitirishga shunaqa qurituvchi sifatida oddiy tuproq ham juda yaxshi foyda beradi. Bu yerdagi so'lak, bizning so'lagimiz deyilgan ibora esa bu so'lagimiz odatda shuni anglatadiki, mana shu tuproqni demak, ma'lum bir joyga keltirib, ya'ni bir joyga jamlab
aralashma holatga keltirish va yaralarga, jarohatlarga qo'yishga qulay bo'lishligi uchundir, dedilar. Va Allohning izni bilan bu jarohatlar bitishi uchun, dedi. Bu mavzuda ko'plab hadislar bor, deyilgan. Endi aytishimiz mumkinki, kimdir aytishi mumkin, tabiblar hozirgi zamonaviy shifokorlardan axir tuproqda ko'p infeksiya bor, so'lakda ham infeksiya bor deyishi mumkin. Ammo tabiatda mana shu quyosh tushib turgan tuproq va so'lakdagi lizotsin, demak, mana shuni bitirish xususiyatiga ega bo'lgan tomoni ham bor. Demak, bu yerda foydasi bilan zarari bo'lsa-da, foydasi zarardan ko'proq bo'lishi mumkin deymiz. Zarari bo'lishi mumkin, infeksiya bo'lishi mumkin, lekin toza joydan quyosh nuri tegib turgan tuproqdan olinsa, uning quritish xususiyatini olsak, so'lakning, demak, shifobaxsh xususiyatini olsak, bunda foydasi ko'proq bo'ladi deb izoh keltirishimiz mumkin deyman. Qolaversa, ba'zi ulamolar aytishi mumkin, bu yerda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga xos bo'lgan, u zotgagina xos edi, u kishi muborak so'laklari bilan bu narsani Allohdan duo qilib so'radi degan gapni aytishi ham mumkin. Alloh alam. Lekin bu narsa boshqa insonlarda ham, mana qishloq sharoitida o'z yoshligimdan eslasam, jarohat olgan holatlarda qo'l biron joy kesilganda shu zahoti tuproqqa qo'yish, tuproqni bosish, so'lagi bilan qo'yilganda tez bitib ketganligini ko'rganmiz. Demak, bu narsa o'z qonun, Alloh yaratgan qonuniyatlar ila, demak, kor qiladi. Oyatlarni, Qur'on oyatlarini o'qishga kelsak, Ali radhiyallohu anhu aytadilar, Qur'on eng yaxshi dori vositasidir, dedilar. Ushbu hadis Imom Termiziydan kelgan. Alloh taolo aytadi Isro surasida 17-sura 82-chi oyatida, biz Qur'onni mu'minlar uchun shifo va rahmat o'laroq nozil qilurmiz, u zolimlarga ziyondan boshqani ziyoda qilmas. Sadoqallohu azim. Haqiqatan Alloh shu narsani oyatlarda keltirganki, Qur'on, demak, mu'minlar uchun shifo, rahmat. Ammo zolimlar uni tinglagan sari ularning, demak, o'sha ziyoni, ularga tegadigan ziyoni, ularning o'sha qaysarligi deymizmi, kufri yana ziyodalashib ketaverar ekan. Mana shu joyda biz yakunlaymiz. Ya'ni shu darsimizni yakunlaymiz. Bu mavzu yana davom etadi. Inshaalloh keyingi darsda davom etamiz. Alloh taolo xayrli qilsin. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.